Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugun sizlarning e'tiboringizga o'zbek shou biznesi hamda o'zbek kinolarida o'z o'rniga ega bo'lgan aktrisa Feruza Normatova haqida ma'lumot beramiz. Feruza Normatova 1989 yil 27-sentyabrda Sirdaryo viloyatida dunyoga kelgan. U oilada 5 farzandning biri bo'lib, uning bir opasi, 2 singlisi va 1 ukasi bor. Feruza maktabni tamomlagach, Toshkentdagi madaniyat kollejida o'qigan. Keyin esa hozirgi O'zbekiston Davlat konservatoriyasida drama va kino aktyorlik fakultetini tamomlagan. U o'z faoliyatini dastlab raqqosalik sifatida boshlagan. Keyinroq O'zbek tanlab drama teatrida aktrisalik faoliyatini boshlagan. Feruza Normatova ko'pchiligimizga o'zining kliplar, turli shoular va zamonaviy o'zbek filmlaridagi ishtirok orqali ommaga juda ham yaxshi tanilgan. Bu aktrisa hozirgacha o'nlab spektakl va filmlarda qatnashgan. Feruza Normatova hali turmush qurmagan. U o'zini va san'atini hurmat qiladigan, qadrlaydigan insonga turmush chiqishga niyat qilgan. Aktrisa o'z faoliyati davomida O'zbekiston belgisi, ko'krak nishoni va bir necha xalqaro kino festivallarda diplom va sertifikatlar bilan taqdirlangan. Feruza Normatova hozirgi kunda Didor teatr kino studiyasida turli xil rollari bilan davom ettirib kelmoqda. Ushbu aktrisaning ishlarida omadlar tilab, videorolikni shu yerda o'z nihoyasiga yetamiz. Do'stlar, videorolik yoqqan bo'lsa like bosing va har doimgidek kanalimizga obuna bo'lishni ham aslo unutmang.